Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibatu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu ve ta'ala şu sayyidul ayyam günü barçamızı barakatlı kıyam olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bana braderler, ötken cümleden başlat. Ota-ona bilan muomala qilishlik fiqhi degan katta mavzuni boshlagan edik. Bugun ikkinchi darsimiz. Ota-onaning haqqini ulug' ekanligiga dalolat qiladigan yana bir narsa. Imom Muslimdan keltiriladi bu hadis Abu Hurayra roziyallohu anhu'dan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar, qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam la yajzi waladun validan illa an yajidahu mamlukan fayashtarihi fayu'tiqahu. Otani farzandning ustida haqqi qanchalar katta ekanligini tushunsak bo'ladi. Har qancha farzand xizmat qilmasin, har qancha duosini olmasin, har qancha boshida ko'tarib yurmasin, haqqini ado qila olmasligiga dalolat qiladi bu hadis. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar, otasini mamluk holida topib, qul holatida topib, uni sotib olib, ozod qilgandan keyingina farzand otasini mukofotlay oladi. Otasini qul ekanligini ko'rdi. Qul bo'lib sotilib ketibdi. Topib ozod qilsa, shunda haqqini ado qilgan bo'ladi. Bizda yo'q bu narsa. Demak, men ana qilib qo'ydim, mashina mindirib qo'ydim dadamga. Men bitta hajga olib keldim, men bir yil umraga olib keldim, aql qilib qo'ydim. Bunaqa gap ketmaydi, birodarlar. Otani haqqini ado qila olmasa ekanmiz farzandlar. Mana shunday bir haqqi ustimizda ko'p ekan. Allohdan qo'rqaylik. İmam-ı Navai aytganidek, buni ma'nosi Alloh alam, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ushbu hadisidan tushunadigan narsa, farzand har qancha otasiga ihson qilmasin, haqiqiy ma'noda haqqini ado qila olmasa ekan. Ota-onaga yaxshilik qilishning mukofoti shunday bo'ladi. Qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallama, nimtu faro'aytuni fil jannati fasami'tu sawta qari'in yaqra'u. Bu hadis İmam Ahmed'den Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet qilingan. Rasulullah aytadilar, uxladim, bas özümle cennette ekanligimni gördüm. Cennette Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir qorini ovozini eshitdim. U o'qiyotgan edi. Faqultu man hada? Rasulullah aytadilar, kim bu deb so'radim. Faqalu Haritatun Nu'man. Faqala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadalikumul bir kadalikumul bir. Kim bu? Deb soraluvdi. Xorisa ibn Nu'man deyildi. Payg'ambarimiz, ha, birning mukofoti shunday bo'ladi. Bir, ota-onaga yaxshilik qilishlik. Kadalikumul bir. Bir, ota-onaga yaxshilik qilishlik mukofoti shunday bo'ladi. Shunday bo'ladi. Bir kishi ota-onasiga qilgan birrul volidaynini hurmatini o'rtaga qo'yib duo qildi. Alloh subhanahu va taolo u kishining duosini ijobat qildi. O'zi umuman qilayotgan solih amallar musulmon bandani yomon holatlarga tushib qolishlikdan saqlaydi Allohning izni bilan. Endi umuman hamma amallar, xususan ota-onaga qilinadigan muomala, birrul validayn hammasidan peshqadam turadi. Musulmon kishi o'zini tinch holatida, sog' holatida, xotirjam holatida solih amallarni qancha ko'p qilar ekan, shiddatga, mashaqqatga, qiyin kunga tushib qolgan paytda shu mashaqqatdan chiqib ketishiga shu amallar sabab bo'ladi. Yengil kunlarimizda Alloh azza va jalla ko'proq eslaylik, qiyin kunimizda Alloh taolo siz bilan bizni eslaydi. Solih amallar qilaylik va birrul validayn shubhasiz shu solih amallarning eng ulug'laridan. Imom Buxoriy va Muslim Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu'dan keltirilgan hadis, Buxoriy va Muslimdan keltirilgan bu hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: intalaqa salasatu rohtin mimman kana qablakum hatta awa bil mabid ila gharin fadakhalu fanhadarat as-sahratun min al-jabal fasaddat alayhim al-ghar. Rasululloh aytadilar, sizlardan avvalgi ummat kishilaridan 3 tasi yo'lga tushdi. Yo'lda tunash uchun bir g'orga kirdilar, tog'dan bir tosh tushib, g'or og'zini berkitib qo'ydi. Tashqariga chiqib ketgan imkon yo'q. Shunda ular solih insonlar edi bular. Ular o'zlariga aytishdi. O'zlariga o'zlari ular sizlarni bu toshdan
nima qutqaradi? Qilgan solih amalinglarni o'rtaga qo'yib, Allohga duo qilinglar, shoyat Alloh bu toshni jildirib bersadi. Shunda ana shu kishilardan bittasi aytdi. Faqala rajulun minhum, Allohumma kana li abawayni shayxoni kabiron. Endi uchalasi bittadan qilgan solih amalini, xolis Alloh uchun qilgan amalini o'rtaga qo'yib Allohdan duo qiladi, tavassul qiladi. Alloh duoimizni ijobat qilsin deb. Ulardan bittasi aytdi. Meni yosh qari ota-onam bor edi. Ikkalasi ham qari. Men ularga kechki taomni, bu yerda sog'ib olib kelgan sutni aytilmayapti. Kechki taomni bermasimdan avval oila a'zolarimga ham qaramas edim, ovqat bermas edim, hayvonlarimga ham qaramas edim. Ularga taom bermas edim. Kunlarning birida bir narsani talabida bo'lib kech qolib, sutni ko'tarib keldi, ota-onam uxlab qolgan edi. Qo'lida sut, ota-onasiga kechki ovqat o'rnida sutni bergani kelsa uxlab qolgan. Ularga bermasdan avval oila a'zolarimga berishini istamadim. Qo'limdagi idish bilan ular uyqularidan uyg'ongunicha kutib turdim. U ikkisini uyg'otishni karih ko'rdim, xohlamadim. Tong otgunga qadar turdim, ular uyg'onishdi, sutni ichishdi. So'ngra aytdi: "Parvardigor, agar men bu amalni seni roziliging uchun qilgan bo'lsam, bas, bu toshdan bizga yetgan narsani ko'targin, yengil qilgin." Alloh duosini ijobat qildi. Tosh biroz surildi. Keyingi ikkita odam ham qilgan solih amalini o'rtaga qo'yib duo qildi, tosh surildi, bular chiqib ketishdi. Bu yerda fakarihtu an uqidahuma degan so'ziga e'tibor berishimiz kerak. U ikkisini uyg'otishlikni xohlamadim dedi. Uyqusini buzishlikni yomon ko'rdim dedi. Solih kishi qarang, uyqusidan uyg'otishlikni ham azor deb bilyapti. Va shu yerda uyg'onib sutni ichgani afzalroqmi ota-onaga? Yoki uxlayotganimi? Farzand ularni uxlayotganligini afzal deb bildi. Shuning uchun oldida turdi. Nimaga oldida turdi ertamangacha? Kechqurun uyg'onib qolib, yegulik yoki ichkilik bir narsa istab qolsa, qiylanib qolmasin degan ma'noda turdi. Demak, mana shu qilgan solih amali duosi ijobat bo'lishiga sabab bo'ldi va g'ordan chiqib ketishdi. Musulmon farzand o'zini ota-onasiga istirobni, qayg'uni kelishiga sabab bo'ladigan ishni qilmaslik kerak. Qarang, ota-ona qarib qolgan paytda, qo'lidan biror bir chora kelmagan, sizga yordam qila olmaydigan paytda ko'chadagi muammolaringizni aytib, uyingizdagi kamchiligingizni aytib, ularni siqishlikdan nima foyda? O'zi shu yoshga kirgizib qo'ygani, uylab qo'ygani, joylab qo'ygani yetmadimi? O'g'il bolalar, do'ppimizni de yerga qo'yib turib bir o'ylanib ko'raylik. Ko'chadan faqat yaxshi gapimiz olib kiraylik ota-onaning oldiga. Ota-ona u qoppas axlat tashaydigan. Ko'chadagi qiyinchilik, ko'chadagi yetishmovchilik, ko'chadagi muammo, mushkulalarni ko'tarib olib kelib, ota-onaga to'kib yayiladi banda. Yoziladi. Bir o'shunga bolalar bilan gaplashgan edim. Ota-onangga aytish kerak emas desam, nimaga deydi? Nimaga aytish kerak desam, yoziladi mating deydi. To'g'ri, otaning egasi yozilasan, otaning nima bo'ladi? Sendan boshqa yana 5 ta farzandi bor edi. Endi ular ham hammasi kelib turib shu boyagi g'amini, tashvishini tashavursa ota-onaga, ota-ona nima bo'ladi? Tezroq tugaydi-da. O'shuning uchun kenja farzandlar bormi ota bilan qolganlar? Bormi? Qo'l ko'tarib qo'yinglar-da. Aka-ukalar chiqib ketgan, ha, sizlarga bittasini o'rgatib qo'yaman. Shunaqa g'idi-g'idi qilayotganda aka, "Maqa chiqing-da" deb turib necha kirdingiz? 45 ga kirdingiz. Men 25 ga kirdim. Siz 45 yil ota dedingiz, 45 yil ona dedingiz. Menga ham qolsin bular. Ab kelsanglar, yaxshi gapinglarni gapiringlar. Bo'lmasam ko'chaga tashlab, bo'lmasam kelmanglar. Sizlar dardingizni aytib ketasizlar, menga keladi. Ota-onam o'ziga keladi. Shuning uchun yaxshi gap bo'lsa gapiringlar, bo'lmasa o'shni gapirmanglar. Devoraveringlar. Otinglar, endilar issiq xursand bo'ladi. To'g'rimi? Yo, biz nima qilamiz? To'playamiz bir oy. Bir oy demay, endi qanchada borasiz uyingizga? Bilmayman otangiz uyiga. 10 kunda borasizmi? 10 kun to'playsiz. Borib aytasizda, nimaga otangizga aytyapsiz, bilasizmi? Qo'shinga aytsang, saqlaydi yo fosh qilib yuboradi. Do'stingga aytsang ham shunaqa. Kimga aytasan? Haqiqiy do'st bo'lgan otangga, onangga aytasan. Jay namozda Allohga aytganda shu dardingni, ota-onangga faqat shirin gaping qoladi.
Kenja farzandlar, bilib oldinglar-a? Sekin olib chiqib turib, opa yo aka, yaxshi gapingiz bo'lsa gapiring bularga. Yetadi bularda hayotda ko'rgan issiq sovuq. Devoravering. Ota-ona faqat duo qilishda keladi qo'lidan. Shu duosini dilini ezmasdan, qalbini ranjitmasdan, chiroyli suratda duosini olib chiqib keting. Kelinglar shu g'amni ota-onaning yelkasidan olib qo'yaylik. Yana qiz farzand. Qiz farzand ham ota-onasiga yaxshi muomalada bo'lishlik kerak. Uyida bo'layotgan mayda-chuyda muammolarni ko'tarib kelib aytolmaslik kerak. Xususan turmushini boshida qizlarimiz bir yil, ikki yil ketar, kelin kuyovni bir-biriga tabiati tushib qolgunicha, o'sha uydan o'zini o'rnini topguncha ozgina vaqt ketar, mayda-chuyda ikki-chikir gap ko'tarib kelavermasin qizlarimiz ham. Chunki ota-ona qizni berib qo'yib, yuragi takapikka o'tiradi, tinib-tinchib o'tiribdimikin. Bu solih kishi farzandlarini yig'ilab turishiga qaramadi, ota-onasini oldidan jilmadi. Endi bu o'rinda qaraladi, albatta, agar ota-ona qari bo'lsa, rioyaga ko'proq muhtoj bo'lsa farzand to'kari, ota-ona birinchi o'ringa qo'yiladi. Agar ota-ona yosh bo'lsa, o'zini eplaydigan quvvatli bo'lsa, yosh bolalarni bunaqa yig'latmaslik kerak. Otangiz o'zi aytadi, "Bor bolangga qara" deydi, o'z-o'zidanlar. Bu yerda holatga qaralishlik kerak bo'ladi. Xulosa, kishi birinchi navbatda ota-onasining xizmatini oldiga qo'yishlik kerak bo'ladi. Modomiki shunga ota-ona muhtoj bo'ladigan bo'lsa. Birinchi navbatda onaga yaxshilik qilinadi. Sahihayndan keltirilgan hadis Abu Hurayra roziyallohu anhu dan Ja rajulun ila Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam faqol ya Rasululloh man ahaqqun nasi bi husni sahobati. Bir kishi kelib, "Ya Rasululloh, meni go'zal suhbatimga, yaxshi muomalamga eng haqli odam kim?" Qola ummuka. Oning deb aytdilar Rasululloh. Qola summa man, so'ngra kim? Qola ummuka. Qola summa man, qola summa ummuka. Qola summa man, qola abuka. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 3 marta onangga yaxshi muomalada bo'lasan dedilar va 4-tinchisida otangga. Boshqa bir rivoyatda Imom Buxoriyning Adabul Mufratida keladi. Bir kishi kelib, "Ya Rasululloh, man abarru" dedi. Kimga yaxshilik qilay? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam onangga dedilar. Yana so'radi, "Kimga yaxshilik qilay?" Rasululloh onangga dedilar. "Kimga yaxshilik qilay?" dedi. Onangga dedilar. 4-tinchi marta kimga yaxshilik qilay deganda otangga dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Bu vasiyat ham ona haqida. Ibn Majodan keltirilgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Albatta Alloh azza va jalla onalaringizga yaxshilik qilishni vasiyat qildi" deb 3 marta takrorladilar. So'ngra 4-tinchisida "Albatta Alloh azza va jalla sizlarga otalaringizga yaxshilik qilishingizni va qarindoshlaringizga yaxshilik qilishingizni vasiyat qildi." 3 marta onaga aytilinyapti, 4-tinchisi otaga aytilinyapti. Imom Buxoriydan Adabul Mufratdan Ibn Abbos roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Bir kishi Abdulloh ibn Abbosning oldiga kelib aytdiki, "Men bir ayolga uylanmoqchi bo'lib sovchi qo'ydim. U ayol menga tegishga ko'nmadi." So'ngra boshqa kishi unga sovchi qo'yuvdi, unga tegishlikka rozi bo'ldi. "Meni g'ayrligim tutib, haliga ayolni qatl qildi. Menga tavba yo'li bormi?" dedi. Ibn Abbos roziyallohu anhu, "Onang tirikmi?" dedi. "U kishi yo'q" dedi. Ibn Abbos aytdi, "Allohga tavba qil. Qo'lingdan kelganicha Allohga yaqin bo'l" dedi. Hali odam ketdi. Qotillikni tavbasini so'rab kelsa, Ibn Abbos onasini so'rayapti. Tirikmi? Bu hadisni rivoyat qilgan kishi aytadi, "Keyin Ibn Abbosning oldiga borib so'radim, nimaga uni onasini tirikligini so'radingiz?" Ibn Abbos aytdi, "Onaga yaxshilik qilishdan ko'ra Alloh azza va jallaga yaqinroq qiladigan, Alloh azza va jallaga yaqin qiladigan boshqa amalni bilmayman" dedi. Onaga yaxshilik qilib Allohga yaqin bo'lganchalik boshqa hech qaysi amal bilan inson yaqin bo'la olmaydi. Ular nima edi? Ota-onalarimiz boshimizga qo'ngan qush edi. Pirr etib uchib ketishi mumkin. Keyingi o'qilgan hadisimiz ham Imom Buxoriyning Adabul Mufratida bir kishi Abdulloh ibn Umarni oldiga keldi. Kelib, "Men bir gunoh qo'ydim. Gunohi kabiralardan deb o'ylayman, o'qigan gunohimni" dedi. Ibn Umar so'radi, "Nima qilding?"
falan falan iş kıldım. Dedi, İbn Ömer etti, bu iş günah kebiremez dedi. Günah kebire, Allah'a şirk keltirish, adam öldürish, vatan himoyasi uchun bo'lgan jangdan qochishlik, pokiza ayollarni shaniga tuhmat qilish, ribo yeyish, yetimni molini yeyish deb sanatida oxirida ota-onaga oq bo'lishlik dedi. So'ngra haligi kishiga jahannamdan uzoq bo'lib jannatga kirishni istaysanmi? U kishi ha dedi. Ibn Umar aytdi, ota-onang tirikmi? U aytdi, onam bor dedi. Ibn Umar, vallohi, agar unga, onangga so'zingni muloyim qilsang, taom yedirsang, gunohi kabiralardan uzoq bo'lsang, jannatga kirasan. Imom Buxoriydan, Adabul Mufraddan. Uvays al-Qorniy, ulug' tobiinlardan bo'lgan bu kishi. Bu kishini Madinaga kelishligini payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bashoratini berganlar. Alloh uning duosini ijobat qilgan kishi. Uvays ibn Omir, Uvays al-Qorniy deb bilamiz biz. Imom Muslimdan keltiriladi bu hadis. Usayd ibn Jobir yo'lidan keltiriladi. Qachon Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhuni huzuriga u kishi xalifa bo'lib turganida yamanliklardan biron jamoa kelsa, so'rar edi. Uvays ibn Omir oranglarda bormi? Har safar so'rar edi. Bir kuni Uvays ibn Omir keldi. Umar ibn al-Xattob unga qarab turib, "Sen Uvays ibn Omirmisan?" "U ha" dedi. "Murod qabilasidan, so'ng Qorn qabilasidanmisan?" dedi. "U ha" dedi. Umar ibn al-Xattob yana so'radi. "Senda pes kasali bor edi. Alloh senga shifo berdi, faqatgina bir dirham miqdorichalik qoldi badaningda" dedi. "Shunaqa bo'ldimi?" "U ha" dedi. "Onang tirikmi?" dedi. "U ha" dedi. Umar ibn al-Xattob roziyallohu anhu aytdiki, "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shunday degani eshitganman, sen haqingda." Rasulullohni ko'rmagan u kishi. Rasulullohning zamonida yashagan, lekin Rasululloh bilan kelib uchrasha olmagan, sahobalik baxtiga muyassar bo'lmagan. Ammo Rasululloh uni ko'rmay turib kimligini aytayapti, nimaligini aytayapti. Bu qanaqa saodat, birodarlar? Mana Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Uvays ibn Omir haqida aytgan hadisini hozir aytib beradi Rasulullohning. Sami'tu Rasulullohi sallallohu alayhi va sallam yaqul: "Ya'ti alaykum Uvays ibn Omir ma'a amdadi ahli Yaman min Murad, summa min Qorn, kana bihi barasun fa bara'a minhu illa mawdi'a dirham. Lahu walidatun huwa biha barun. Law aqsama 'ala Allahi la abarrahu fa in istata'ta an yastaghfira laka fa fa'al." Umar ibn Xattobga Rasululloh shunday deyaptilar. Eshitdinglar? Men Rasulullohni shunday degan eshitganman. Sizlarning oldingizga Murod, keyin Qorn qabilalaridan bo'lgan Yaman ahlining madadi bilan birga Uvays ibn Omir ismli kishi keladi. Unda pes kasali bor edi. Alloh subhanahu va taolo unga u darddan shifo berdi. Faqatgina bir dirham miqdoricha joy qoldi pesidan. Uning onasi bor. U unga juda ham mehribon. Agar u Uvays Alloh azza va jallaga qasam issa, Alloh azza va jalla uning qasamini oqlaydi. Agar u Uvays seni oldinga kelsa, ey Umar, istig'for aytishiga imkon topsang, qil. Shunday qil, seni haqqingga istig'for aytsin. Umar ibn Xattob meni haqqingga istig'for aytgan dedi. U istig'for aytdi. Ya'ni Parvardigor gunohini kechirgin Umar deb duo qildi. Umar ibn Xattob Uvaysga qayoqqa ketmoqchisan dedi. U Kufaga dedi. Umar ibn Xattob Kufani valisiga bir maktub yozib beraymi dedi. Yaxshi va muomala qilsin senga dedi. Uvays oddiy odamlarning orasida bo'lishni yaxshi ko'raman dedi. Keyingi yil haj mavsumi bo'lganida Kufadan hurmatli bo'lgan bir kishi haj qilgani keldi. Hajdan qaytar ekan Umar ibn Xattob yo'liqdi. Xalifa undan Uvays haqida so'radi. U kishi aytdi, "Uvaysni qoldirib keldim Kufada, ahvolini hatto tang" dedi. Ya'ni qiyinchilikda, kambag'alchilikda. Umar ibn Xattob aytdi, "Men Rasulullohni Uvays haqida falon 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 degan eshitganman. Agar seni haqqingga istig'for aytish imkon topsang, istig'for so'rab ol undan" dedi. Haligi kishi Kufaga qaytib keldida, Uvaysni oldiga kelib, "Meni haqqimga istig'for ayting" dedi. Uvays aytdi, "Siz hajdan keldingiz. Siz meni haqqimga istig'for ayting" dedi. U kishi, "Yo'q, siz ayting" dedi. Shunda Uvays aytdi, "Umar ibn Xattobga yo'liqdingizmi?" dedi.
Ha dedi. So'ngra uni haqiga uvayis istig'for aytdi. Qarang. Keyingi rivoyatni Imom Muslim keltiradi. Umar ibn Xattob shunday dedi unda. Men Rasulullohning shunday deganini eshitganman. Albatta tobiinlarning eng yaxshisi Uvayis ismli kishi. Uning onasi bor. Unda peslik, oqlik bor. Unga buyuringlar. U sizlarning haqingizga istig'for aytsin. Endi qaranglar. Uvayis al-Xorniy kim u? Umar ibn Xattob kim? Taqqosla bo'lmaydi. Umar ummatning ikkinchi kishisi roziyallohu anhu. Mana shunday asharay mubashshara bo'lgan. Shayton undan qo'rqib qochib ketadigan bo'lgan. Rasululloh qo'lini ushlab, men Abu Bakr va Umar mana bunday qilib jannatga kiramiz deb maqtalgan Umar ibn Xattobga nima deyapti Rasululloh? Agar u Uvaysga yo'liqsang, so'ra, seni haqingga istig'for aytsin deydi. Nima sababdan u Uvays al-Xorniy bunchalik martabaga yetdi? Allohga iymon keltirgandan keyingi qilgan eng afzal ishi birrul volidayn bo'ldi. Onasiga qilgan yaxshiligi tufayli Umar ibn Xattob to'g'riga kelganda duo qiling deyapti. Kim? Xalifa-i Roshid Umar al-Foruq. Agar ota-onaning ra'yi qarama-qarshi kelib qolsa, kimning ra'yi muqaddam bo'ladi? Kimning fikri to'g'riroq bo'lsa, kimning ra'yi afzalroq bo'lsa, iymonga, ihsonga, taqvoga yaqinroq bo'lsa, shariatga muvofiqroq bo'lsa, shuni fikri muqaddam bo'ladi. Tushunaligi? Shariatni aniq ko'rsatmasi bor bo'lib turgan masalada otani gapi yaqinmi shariatga, onani gapimi? Qaysinisi yaqin bo'lsa, shunisini gapi olinadi. Ammo shariat u masalada hech narsa demagan bo'lsa-chi? Masalan, shippanerni mayqa qo'yaylik yoki shippanerni mayqa qo'yaylik. Shariat indamagan. Birga haqlilik bobida onaga itoat qilinadi. Chunki 3 marta onangga yaxshilik qil deb turib, 4-inchisida otangga dedimi? 3 marta onangga deb yaxshilik qil deganligi uchun onaning ra'yiga quloq tutiladi. Agar farzand bilan otaning ra'yi qarama-qarshi kelib qolsa, uyiga tegishli bo'lgan ishlarda qaysi fikr to'g'riroq ekanligiga qaraladi? Agar bir xil bo'ladigan bo'lsa, otaning ham bolaning fikri, otaning fikri olinadi. Chunki mana shu xonadonga boshliq bo'lganidan rahbar bo'lgan. Albatta endi bu ota uyda haqiqiy otaligini qilayotgan bo'lsa, tarbiyasi bilan, rioyasi bilan, ta'minoti bilan shug'lanayotgan bo'lsa. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Kullukum ro'in va kullukum mas'ulun ar-ro'iyatihi." Sizlarning har biringiz boshliqsiz va har biringiz qo'l ostidagilari haqida javobgar bo'lasiz. Erkak kishi o'zining ahlida boshliqdir va ular haqida qiyomat kunida mas'ul bo'ladi. Ota haqdor, birinchi uyda nima bo'lishini hal qilishlikka. Modomiki shariatga zid kelmayotgan bo'lsa gap. Agar farzand o'zini ota-onasini o'rtasida kelishmovchilik paydo bo'lganini ko'rsa, indamay turish kerakmi? Ma'ruf yo'l bilan isloh qilishlik kerak. Sulh yaxshi. Va bil validayni ihsana, ota-onaga yaxshilik qilasizlar dedi Alloh taolo. Agar ota-ona orizlashib qolgan bo'lsa, ularni yarashtirib qo'yishiga qanaqa yo'l bor? Qanaqa yaxshi yo'l bor? Shu ishni qilasiz farzand sifatida. Indamay turavermaysiz. Bu otam ekan, gapirib bo'lmasa ekan, bu onam ekan, nasihat qilib bo'lmasa ekan demaysiz. Ikkalasini yarashtirib qo'yishiga nima bir sabab bor? Shar'iy shuni qilasiz. Quyida o'qiydiganimiz Imom Zahabiyning Siyar al-Alam an-Nubala kitobidan keltirilgan. Bir kuni Zubayr ibn al-Avam roziyallohu anhu Asmo bint Abu Bakrni urdi. Bir insonni bir shafaloq totgandir. Zubayr ibn al-Avam kim? Havoriyur Rasulillah. Ashara-i Mubashara'ni bittasi. Asmo bint Abu Bakr kimi qizi? Zotin nitoqayn Abu Bakrni qizi. Inson ekanda bizda ha. Shu bir shafaloq urganda baqirib o'g'lini chaqirar ekan yordamga. Abdulloh ibn Zubayrni. Zubayr ibn al-Avamni bilasizlar, Rasulullohni xos jangchisi bo'lgan. Endi Abdulloh ibn Zubayr shuni o'g'li. Ota ham polvon, bola ham polvon. Endi ona dod deyapti. "Ey Abdulloh" deyapti. Shuni yugurib keldi-da eshik tagiga kelganida Zubayr ibn al-Avam "Kirsang onang taloq" dedi. Aytayapsiz, inson bo'lgan, ular ham jahli chiqqan, xursand bo'lgan, baxilligi tutgan odam bizda ham. Faqat bizdan farqi Allohning hukmi turganda shunday taslim bo'lgan. Nima qilish kerak endi Abdulloh ibn Zubayr?
Yani sahabalar hakkında notori tushunchaga ki borib qolmaylik. Ular ham odam bo'lgan bizda tushunadi shu narsani birodarlar. Kirmasa onasi yordam so'rayapti. Kirsa taloq deyapti. Shunda Abdulloh ibn Zubayr otasiga qarab onamni qasamingizga qurbon qilasizmi? Dedi-da shart kirdi onasini qutqarib chiqib ketdi. Bir boyin taloq tushdi. Nima edi ichgan qasamingizni deb onam musibat chekish kerakmi? Onamni qurbon qilib yuborasizmi dedi, shunda kirdi, onasini qutqarib chiqib ketdi. Bir boyin taloq tushdi, keyin nikohlansa bo'ladi. Inshaalloh birodarlar, ota-ona bilan muomala qilish fiqh degan darsimizni keyingi juma davom etkizgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.